Assalomu alaykum, hurmatli Bozor Obzor YouTube kanal obunachilari. Sizlarga yana navbatdagi oshxona mebellarimizni sexdan, ustaxonamiz o'zidan reklamalarni xudo xohlasa boshladik. Videoni shoshilmasdan oxirigacha ko'rib tursanglar, narx navolari, materiallari, nima-nimalar ishlatilganini to'liq sizlarga tushuntirib o'tamiz, do'stlar. Xudo xohlasa bu ishlarimiz размер i kelsak, uzunasiga 1.20, yerdan balandligi 2 metr bo'ladi, do'stlar. Крашенный MDF, laminat, akril, pakil bilan xudo xohlasa ertaga ishib ketyapti, ukalanib ketyapti degan narsalar bo'lmaydi. Davchilar esa vakuum o'zi yopadigandan, ruchkalari esa tillalik. Eng muhimi, рабочий stollari заводской, фабричный bo'ladi, do'stlar. Bunimiz esa narxi shu turishi 1 400 ming so'm bo'ladi. Xohlang bunaqangi tilla rangidan, xohlang bunaqangi shampan oq цвет idan bo'ladi. Rangi o'zgaradigan bo'lsa, puliga ta'sir qilmaydi. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqa olasizlar, do'stlar. Undan tashqari esa meni joyim kattaroq. 1,5 metr deydiganlarga esa 1,5 metrliklarimiz bor. 1,5 metrliklarimiz, do'stlar, shu turishi 1 600 ming so'm bo'ladi, do'stlar. Buni ham bo'yi 2 metr, hammasi, do'stlar, xudo xohlasa крашенный MDF bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari esa 2 metr so'raganlarga bunimiz размер i 2 metr, shu turishi esa 2 200 ming so'm bo'ladi, do'stlar. 1.70 lik so'raganlarga 1.70 ligimiz ham bor. 1.70 ligimizni sizlarga, do'stlar, 2 million so'm xudo xohlasa оптом narxlarda bo'ladi, do'stlar. Bunimiz esa 1.70, balandligi 2 metr, hamma yo'q esa ichlari ham chuqur 45-30 qilingan, do'stlar. 25, 30, 35 emas, xudo xohlasa hamma yo'g'i 30 ga 45 bo'ladi, do'stlar. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Ustilari ham esa tekstillar qalin, yaxshisidan, hech narsa bo'lmaydigan zo'ridan bo'ladi, do'stlar. Undan tashqari 3 metr joyim bor. Bitta холодильник man qo'ymoqchiman deydigan bo'lsangiz, холодильник larga joyingizga tusha oladigan 240, 3 metrga bitta 60 холодильник man tusha oladi, do'stlar. Bunimiz narxi 2 400 ming so'm bo'ladi, do'stlar. Aytilayotgan narxlar esa Andijon viloyati bo'ylab доставка, установка lar бесплатный, boshqa viloyatlarga esa kelishilgan holda bo'ladi, do'stlar. Xohlang bunaqangi oq цвет idan, xohlang bunaqangi shampan цвет idan, xohlasangiz bunaqangi серый цвет idan, ranglari xudo xohlasa umuman cheklanmagan, xohlagan rangingizda joylarga o'lchab tayyorlab ham bera olamiz. Bularimiz esa mana shu turishi aytilyapti. Agar заказ qildirmoqchi bo'lsangiz, размер i katta kichik bo'ladigan bo'lsa, bunimizni 1 metrini 2,5 million so'mdan 4,5 million so'mga joylarga o'lchab yasab ham bera olamiz. Pastda nomerlar qoladi, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Video yoqqan bo'lsa, bitta-bittadan like bosib, obuna bo'lishni unutmaysizlar.